Hey yo, herkese selam izleyiciler. Elbette tuning kanalı. Dostlar, bugün videomuzda kopyalı soru yani o şey, kompüter diye gıda sanan ders oyunu ya, mod koş ne videosu, toluk, fakat mod koş hakkında böyle bir video. Demek bunun için biz ge branch bolla, bu gıda sak crazy image editor diye bir programa gireyip bolada. Bu Telegram kanalımızda var. Yani, video apı sana sevola Telegram kanal. Bizga mod kerak bo'ladi. Mod asosan DFF uni modeli, TXD uni teksturasi. Shunaqa formatlarda bo'ladi. Buni ham Telegram kanallardan yo'qdan olishlar ham mumkin. Demak, birinchi bo'lib biz o'sha GTA Crazy Major Editor programmasiga kiramiz va bu yerda shunaqa mana bu ekran chiqadi. Oyna bu yerdan mana bu turgan strelkani yonida shu faylni bosamiz. Va sizlar GTA San Andreaslaring qayerga ustanovka qilgan bo'lishingizni bilishingiz kerak. Mana menda o'zim bilan bu yerga ustanovka qilgan mana fayllari. Bu yerdan models degan papkani tanlaymiz va bu yerdan GTA 3 degan faylni открыть qilamiz. Bu yerda o'sha San Andreasdagi modlar, detallar hammasi bo'ladi. Endi bu yerga biz plus yonidagi strelkani bosib, add with replacement degan tugmani bosamiz. Ve bizga mod kerak bo'ladi. Mod aytganimcha DFF ve TXD formatda bo'ladi. İkkalasini birgalikda открыть qilamiz. TXD bilan DFF ikkalasi tanlandi. Открыть qilamiz. Bo'ldi. Demak, bir 15 sekund kutinglar o'zi zagruzka qolish uchun. Bo'ldi, bizda demak mod qo'shildi. Endi buni o'yinda sinab ko'ramiz. Ketdik. Do'stlar, mana demak, hozir o'yinga kirdik. Mashinamizning nomi Buffalo bo'lgan. Bu mashinaga e'tibor bermanglar, bu prosta uchun. Mashinamizning nomi Buffalo bo'lgan. Endi buni GTA San Andreasda o'zingizlar menyu orqali tushirasizlar. Agar kimda menyu bo'lsa, o'zingizlar bilasizlar menyuni. Agar kimdagi menyu bo'lmasa, menyusi bo'lmasa, kommentariyada yozib qoldirsanglar yoki nima qilsanglar, o'zim nima qilib uni ham alohida video qilib chiqarib beraman. Menyu qo'shdi. O'zim hozir menyu yasayapman. Chotki o'zbekcha bo'ladi hammasi. Oson tushunish oson menyu bo'ladi. Ya'ni o'sha menyuni ham videosini chiqaraman, xudo xolasa. Demak, biz bu Buffalo mashinamiz mana tushirildi. O'zimda. Hozir menyuni ko'rsatmadim, chunki menyu premyera bo'lishi kerak, yangicha ajoyib menyu. Mana Buffalo degan yozuv chiqdi. Demak, mana shu Buffalo mashinamiz hozirgi qo'shgan modimiz mana shu edi. Kimga yoqdi? Mod yana chiroyli Lacetti bo'pti. Do'stlar, demak, shu bilan bugun videomiz tugadi. Mana mod qo'shishni bilib oldinglar. Yana qanaqa xizmatlar kerak bo'lsa, qanaqa yordam kerak bo'lsa, bemalol Telegram, Instagram, YouTube barchasida murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sizlar bilan Elbek Tuning bo'ldi.